Assalomu alaykum hurmatli YouTube ahli. Mana bugungi qilayotgan ishlarimiz klientlarimizga beramiz. Xaltalar jo'natamiz inshaalloh. Videodan uzoqlashmanglar, eng samarali video bo'ladi. Inshaalloh video Biogamsga Kaliforniya qiziqayotgan qiziqayotgan o'rtoqlar like tugmachalarni bosib qo'ying, videomizning tarqalishi uchun o'z hissangni qo'shgan bo'lasiz. İnşallah mana bunday yaxshi ma'lumotlar berib boramiz qiziquvchi o'rtoqlarga. Biogamimiz Kaliforniya chuvalchang'i boshlayman degan o'rtoqlarga ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Qayerdan chuvalchang olish mumkin, biogamimiz olish mumkin, o'shalarni batafsil tushuntirib o'tamiz. Xohlasanglar ma'lumotlarni berib boramiz. Qiziqtirayotgan ma'lumotlar. Inshaalloh mana yangi oziqalar keltirib qo'ydik. Mana bugun bu yil hisobida mana 70 tonadan oshib berganimizda mana o'tkazib bo'ldik. Mana bularni inshaalloh chuvalchanglar yedirib chuvalchanglar tayyorlash jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Qiziquvchi mana deb berganimizda mana klientlarni qoplab ufkab holda keltirib jo'natyapmiz. Boshlamay turganlar bo'lsa bemalol boshlanglar buni. Hech qanday ikkilanish hojati yo'q buni. Daromadi zo'r inshaalloh. Bu yilgi ya bir 150 tonna biogamimiz chiqarish niyatimiz bor inshaalloh. Mana o'tgan yili tayyorlagan chuvalchangimizdan anchagina daromad qildik. Mana bunday pakopka qilib klientlarimizni jo'natyapmiz. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.